Assalomu alaykum, Bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni, bugun 18 iyun 2024 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz, ya'ni Alijon ukamizning xonadonlariga kelamiz. Akalar, qo'ylar danaylari ketdi. Qurbonlikka qo'ylar sotib tugatib, qo'rani to'ldiraman degan akalarimizga, akalar 6-7 oylik variantlardan kelgan, bir to'rt partiya, ofis soni 132 tami ishda? 130 132 atrofida akalar qo'chqorlar bor. Ashi zo'ridan kelgan. Sira tavsiya qilaman, semizdan akalar. Qo'y olsangiz ham semizdan olib boqsangiz qo'zilar deng. Hech qancha yem yemasdan yetiladi, xudo xolasa. Shular chiroyli syomka qilib beramiz, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ertalabdan mana kelaverasizlar. Alijon o'zlari mana shu yerda, assalomu alaykum. Alijon, ayyomlar bilan aka. Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan, har xizmatidan. Qo'chqorlarni zo'ridan kelibdi mana akalar. O'zlarining sultoni. Nechta bu birinchi partiya? Birinchi partiya bu, ha, xudo xolasa. Birinchi partiya 75 ta. Kattalarim bular? Ha, zo'rlari. Kattalari juda serdumba semiz qo'zlar ekan. Sultonlari. Qovurg'alari ham qalin ekan akalar, xudo xolasa. Ular badanni ham ko'ring. Semiz ham. 25 kg og'bag'ida go'shog'i ham bor ekan akalar. Go'shog'iga ham aytib keting deyishadi. To'shini ham qarangman. Ushi ham bo'lib turibdi. Qovurg'asi zo'r ekan, qalin ekan. Xudo xolasa akalar, yo'lida qilib berasiz Alijon, ha, xudo xolasa. Yengil, xudo xolasa aka. Akalar buna qiladi, 24, 2.5 chaqir chiqarishyapti. Endi holatiga qarab hozir ko'ramiz. Alijon, yengil qo'yamiz deyishdi. Bir partiya ekan akalar. Farq qilsa akalar 1-2 kiloga, bo'ylariga 1-2 santimetrga farq qilishi mumkin. Lekin qo'zlar zo'r ekan akalar. Qulog'i ham pashti butun hoj aka. Butun ekan, ayol ko'piniki, ha? Ha, bitta yarim chiqib qolmasa yana. Ha. Pashti butun, 80%niki butun. Bir hafta unga garantiya beraverasiz. Bir hafta sinovi bor yana, uyga borganda. Sinovi bor. Dastavkasi Samarqandgacha. Dastavkasi Samarqandgacha qilib beriladi. Hammasini olsa, O'zbekiston bo'ylab qilib beraveraman. Mana shunday 40 tani, mana shu bittasi, 40 tani, 75 tani. 75 tani bitta olsa, O'zbekiston bo'ylab qilib beraveraman. O'zbekiston bo'ylab qilib beraveraman. Qanchada deyapsiz endi bularni narxini? Mana qaranglar, akalar. Mana shu udarlardan ekan, yetdi-da. Hoji aka 2 million 300 mingdan qilib beraman. 23 tani. Ha, 2 million 300 mingdan. 2 million 300 ming yaxshi narx akalar. Qo'ylarda akalar addush tavsiya qilaman. Qo'ylar narxi endidan bari oshadi endi. Talab ko'payib ketdi. 75 dan olganga terganman qo'zini hammasini birdek qilib. Kam bormi o'tib berasizmi? Alijon, telefon qilsin yana xayri bor o'tib beraman. O'tib berasizmi? 2 million 300 mingdan xayri bor o'tib beraman. O'tib beriladi. Umuman akalar qo'ylarni men shu yaqin kunlarda mana shunaqa katta semiz qo'zlar ko'rganim yo'q. Vash semiz ekan. Bu qo'zini qarang. O'zi semiz ekan. Shu yaltillaydi. Mana shu eng kichkinasi mana. Bu qarang yaltillashini. Yaqin kunlarda shunaqa qo'zlar chiqarganim yo'q ekan. Haqiqatdan ham baquvvat semiz qo'zlar ekan jonivorlar. Qo'zini sultoni, xudo xolasa. Qo'zini qo'ydi taniydiganlarga bularda. Xudo xolasa, o'zi biladi. Sort tozalari. Endi 5 ta 10 ta olganing qanaqa bo'ladi? Tanlamasdan olsak, shu narxda ketaveramizmi? O'tib berasizmi 2 million 300 dan? 2 million 300 mingdan qilib beraveraman. Shunday kaltaktacha cho'poncha bo'lish qilib bo'linsa, ha? Cho'poncha bo'lish qilib, agar bo'linadigan bo'lsa 2 million 300 mingdan qilib beraveraman. Shunday beriladi. Tanlasachi, poychadan tortib tanlasa qanchadan farq qiladi? O'zimizda tanlaydigan ham emas ekan-ku. Tanlab olsa kelishamiz. Tanlashiga qarab. Liboyin tortsangiz ekan hammasi bor, qovurg'asi qalin ekan. Protsentni yoradi, xudo xolasa. Qo'ylar sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Bir xil ekan. Tanlab oladiganlarga ajoyib 200 mingga bormasa kerak. 100 mingdan qo'shib qaring. 15-20 ta olaman desa 100 mingdan qo'shib tanlab olaveradi. 100 mingdan qo'shib terib olaveradi. Lekin bitta ikkita oladiganga 100 ming 200 mingga kelishilmaymiz. Tushunarli. Qo'zini ko'ryapsiz 2.5 millionga sotilmaydigan qo'zlar yuribdi ichida. To'g'ri gapingiz. Akalar, lekin addush tavsiya qilaman. Kelaverasan, qo'ylar qarang. Juda serdimi? Dumbalari o'zi 5-6 kilodan dumbasi bor-da bularda hozir. Ana. Qo'ylari haqiqatdan zo'r, yirik qo'zlar ekan akalar. 6 oylikdan o'tgan 7 oylikka ketyapti. Mana shu bitta bitta o'tyapti, ko'rsating endi bironta bir kichinasi yo'qda qo'zining. Ajoyib yo'q ekan haqiqatda. Terilgan ekan akalar, qolibdi o'tganday. Xullas akalar, tavsiya qilaman, kelaverasizlar, yo'lida qilib beriladi. 2 million 300 ming so'mdan optimiga kami bor. Bu kami bor degan aka aytilgan narxga olmaysiz. Kelib qo'ydi ko'ring. Sifatiga qarab bahoni beraverasiz akalar. Qo'ylar lekin haqiqatdan o'ta polvon qo'ylar ekan. Mana qarang, mana 75 kiloradi bo'ylari. Bitta ikkita oladiganlarga yoki kelolmasdan optim oladiganlar bo'yini o'lchab tashlab beriladi akalar. Bo'yini o'lchab tashlab beriladi. Borganda o'lchab olishaveradi. Xotirjon, bo'yini o'lchab, kilosini o'lchab tashlab beraveraman. Tashlab beriladi akalar. Xudo xolasa, endi keyingilarni ko'ramiz. Layfda gumbillab turinglar akalar. Qo'ylari zo'ridan kelibdi lekin. Ikkinchi partiya akalar, jonivorlar chotlab olasi yog' bosib ketgan ularda. Semiz ekan, ha?
Nechta bular soni? 25 ta hoca aka. 25 ta. Qo'chqora hammasi? Hammasi qo'chqora. To'liq yo'qmi bugun partiyada? Bor, bor, to'lig'i ham bor. To'lig'i ham bor. 25 ta. Yosh oyliklari qanaqa bularni? Bular 4 oylik, 5 oylik atrofida. 5 oylik bo'lgan. Qo'ylarni nechiga berasiz ular? 65 kilo shunday. 65 kilo. O'lcha beriladi, ha? O'lcha beriladi. 65 kilosiga beriladi ekan. Sog'lom ekanlar. 5 oylikka yaqin. O qovurg'asi juda qalin qo'ylar ekan-da, unaqa ningichka emas ekan. Shunda e'tibor beringlar-da, juda qovurg'asi qalin ekan. Qancha deysiz ularda endi? Halijon qancha qilib beradi? Aka, bunisini 2 milliondan qilib beraman aka. 2 milliondan. Xayri bor. Akalardan 300 mingdan arzon. Ha, telefon qilsin, yana xayri bor. Yana xayri bor aka. Yana o'tib beraveraman. 2 milliondan keyin xayri bor. Yaqin qilib aytilyapti aka, 22 dan o'tib beraman. 21 ham qilib beraman, jichcha o'tib beraman emas. 2 milliondan xayri bor. Tam var, ödübeler. Mağlardan bir joyga olganga 2 milliondan. Mağlardan ama farkı var aka, bular ancha katta. Videoda bir xil ko'rinadi, kelib ko'rib o'ylar. Katta qo'zlar, kichina, kichina qo'zlar katta. Qarang, birinchi partiyadan ikkinchi partiya bir xil ko'rinyapti. Hozirgi qo'zlarda maydasida, ukalari. Ukalari. Bir oylik 25 kun farqi bilan tug'ilgan variantlar ekan-da. Ha, shunaqa. Ikkidan xullas bir kishi o'zi o'tib berasiz. Ha, o'tib beradi. 12 tasini olib jo'natsa ham, o'sha naqta ketaveradi o'tib berasiz. O'rtasidan bo'lib jo'natib beraveraman. Jo'natib beraveraman akalar. Tavsiya qilaman. Aloqaga chiqinglar, qo'ylaringizni menga nimasi yoqdi. Tanlab olsin 2 milliondan hoja aka. Terib olsa ha? Tanlab olsin 2 milliondan, bitta olsa ham. Bitta olsa ham. Hammasini olsin, o'tib beraman. Hammasini o'tib beradi. Yaxshigina o'tib berasiz-da. Hammasini olaman deganga telefon qilsin, xayri bor, o'tib beraman, chiroyli qilaman. Gap yo'q. Akala kelinaveradi, ha bo'lmasa keyingi partiyani ko'ramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, savollar zo'ridan bor. Birodarlar, 3-chi partiyamiz, yana ham sal ozgina kichikroq variantlari, puli ham akala o'shanga yarasha. Soni 20 ta ekan. Bo'ylarini 65 plus berasizmi Alijon? 65 plus bular ham. Qo'chqora hammasi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ammo suyakli qo'ylar ekan, akalar, xudo xolasa. Kelib ko'rsangiz, ana shu aytilgan narxlarga arziydi. Atrofdagi qo'ylarga bemalol solishtirib ko'ra olaverasiz akalar. Xudo xolasa yoqadi. Qancha deysiz buni endi? 1 million 800 mingdan hoja aka. 18 dan. Kami bor. 18 dan kami ham bor akalar, tavsiya qilishadi, o'tib beraman. 1 million 800 mingdan akalar kami bor ekan. Tavsiya qilaman akalar, ishonavoylar, zo'r narx mana shu, mana shu narxga, mana shu bo'yiga 19.2 chiqarishadi mana shular. Alijon, xolosa, arzon qo'y. Yengil olganmiz, yengil qilib beriladi. 18 dan o'tib berasiz, ha? 18 dan o'tib beraman telefon qilishda. Xayr bo'lsin. 18 dan akalar. Tanlab olsin 18 dan hoja aka. Ana. Terib olsa 18 dan. Bitta olsa ham. Ha, bitta olsa ham, tanlab olsin 18 dan. Tanlab olish 18 dan, optimiga kami bor akalar. Endi ustiga kelib savdolashasiz. Ko'rasiz qo'yda ajratadi nechta kerak, qayerga, xudo xolasa chiroyli qo'yib olib beriladi. Lekin ham ash qo'zlardagilar hammasi zo'r ekan. Qovurg'alar qalin, oyoq qo'llari uzun ekan qo'ylarni. Ish qo'zlari bo'lsa sira telefon qilinglar. Akalar mana savollaridan qo'y qo'yib olaman deganga, bug'doy poyalarida boqaman deganlarga mana kuzgacha akalar boqsa sentyabrgacha indamay akalar 100 dollar 200 dollardan tashlaydi mana shular. Yaxshi o'zgaradigan joy bo'lsa yeb tursa egasini qo'liga tushib qolsa ketadi. Hammasi sog'lom ular? Hammasi sog'lom. Mana kattalari ham bor ekan, aralash ekanda bular, ha? Ha. Anaqa 19-liklari ham bor ekanda ichida. Puli. Puli ham salkam bekan. Salkam bekan? Salkam bekan. Nechta soni? 12 dona. 12 dona. Hammasi sog'lomlar. Ana shu ikkitasi akalar katta ekan, bir xil ekan. Qolganlarini 60 pilisga beraverasan? 60 pilis. Ha, mana yo'q, mana ikkalasi katta akalar. Zo'r ekan mana shu ikkalasi sog'lom. Qanchadan deysiz bularda? Bir joyga olsa sovliqqa bomba qilib qo'yaymi? Ha, bomba qilaymi? 1 million 300 mingdan. 13 dan. Ha. Bir joyga, ha? 12 tasini olganga 1 million 300 mingdan. 12 tasini olganga 1 million 300 ming so'mdan. Ha. Alijon, shularni manaqa qilaylik. Men hozir 3 partiya qo'y chiqardik, bittasini so'ramadim. Aytgan narxingizdan bo'ldi dedim. 100 dollardan qilib olaylik. Dehqonlar mazza qilsin. Ketdi. Ha? 100 dollardan. Telefon qilib, "Alyo" desa 100 dollardan bo'l sotildi. Ketdi. 12 tasini olganga. Qaygacha bo'lib berasiz? Samarqandgacha besh platinda. O'sha 100 dollar ichida. 100 dollardan. Yetib boradi. 100 dollardan. Lekin akalar buni kattalarni olaman desa bu 100 dollardan bo'lmaydi lekin. Yo'q, tanlab olishga bo'lmaydi. Tanlab olish bo'lmaydi. 12 tasini olsin. Ha. 1200 dollarga Samarqandgacha besh platin yetib boradi. Uyga yetib boradi. Uyga yetib boradi. Ana. Tanlab olishga akalar kelishsa, uni ikkalasi haqiqatdan katta ekan. Qolganlari ham hammasi yarajaqasi yo'q, dumbalari hali xunuk emas, eti ham arriq emas. Hammasi zo'r ekan. 100 dollardan akalar arziydi. Sentyabrgacha boqing, jiyanlarni maktab ochilguncha 200 dollardan bo'lmadi degan sotasiz, yem bermasdan dalada boqib sotasiz. Bu yil kuzga qochadi, xudo xolasa. Kuzga qochadi, ha, xudo xolasa kuzga qochadi. Qo'zlar qarang. 1200 dollarga olsangiz, sentyabrga 2500 dollarga qaytadi inshaalloh. Nomerni aytingchi.
93'lik. 93'lik. 777. 777. 74-65. 74-65. Yine bitti bu. 93'lik. 93'lik. 3-0. 0-0-0. 57-75. 57-75. Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroyiga kelaverasizlar. Shunda qolsa qurbon arafasiga kelar. Juda ham sikkitkilar ketyapti. Yana bir 3-4 kundan keyin kelar mana shu qo'ylar oshib ketadi. Bular o'sha hayitdan oldin kelgan qo'ylar, charchog'i chiqib, junlari olib turgan qo'ylar. Endi keyingi partiyaga narx qimmat keladi. Jo, o'zi qo'shilish aniq. Mana o'zi telefon qilyapti. Narxlar 100 ming, 100 ming qo'shilib qoldi. Mana kelar, yo'l kirasi bor, buni kelar, junni oldilar. Xullas akalar, tavsiya qilaman, olinglar. Keyin rahmat aytasiz. Sog' bo'linglar. Xo'sa, skitkasi bilan bo'ldi. Hammaning ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunda ko'rishguncha salomat bo'linglar.